Assalomu alaykum, xolmelar kela yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Juma yomingiz muborak bo'lsin. Xolinglar yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Men bir e'lon bilan chiqyapman. Kelinglar sizlar bilan auksion uyushtiramiz. Nima sabab men buni to'g'rilamay sotyapman? Nimaga shu turishda e'lon qo'yaman? Realni oladigan odamga tushuntiraman. Xudo xolisa, olgan odamga ham, sotib berganga ham, o'rtada turganga ham xudo xolisa bir ajr bo'ladi inshaalloh. Kela, mana mana shu bike ko'rib turganingizlar. 2 hafta bo'lgan ekan olganlariga, Allohni sinovi kelib urganga ham, mana buni haydovchisiga ham sinov kelib qolgan. Shu sabab bir yechim masalasida turishiga sotib olib, xudo xolisa buni qassob oladimi, zapchastchi oladimi, yo shunga aloqador insonlar oladimi, shu turishida sotib olib, ustiga azgina qo'shib inshaalloh yangi olib berganinglar ma'qul deb shu yechimga keldi xudo xolisa akalar. Ko'rib turibsizlar, vilkamiz ketgan. Xo'p, diski ketgan, balon ketgan, ramaga azgina o'tish bor. Plastmassalar yarimchasi butun. Tablolarimiz butun 700 kilometrgina yurgan okela mana 700 kilometr tablolar ishlaydi, rulovoy sistema super, tarmozni 3000 tali motorlar pachti yangi deydi okela. Hali cheklari ham turibdi. Bir haftami, 2 hafta bo'lib qolganlarga. 6 ta GLV akkumulyatorlarda. Shu holatda sotib olish qaroriga keldik. To'g'ri surib olgan okela ham muomalalariga ham boshqasiga ham mart inson ekanlar holatlarni tushuntirdilar. Hech kim ertalabdan niyat qilib 1500 minga yoki birovni bosib olaman yo birovni dabdalasini chiqaraman deb bismilloh deb niyat qilib chiqmaydi akalar. Ya'ni oka sharoitlarni tushuntirdilar, menga nima yordam bera olasiz Bakir ukam dedilar, men shu variantni berdim. Xudo xolisa aka, Alloh qodir qilgancha meni hurmat qilib kuzatadigan auditoriya bor. Shularga havola qilamiz. Videoni shu sohani ichida yuradigan tanishlarga jo'natib yuborsanglar men juda ham minnatdor bo'lardim. Qancha baland ketsa, shuncha ikki tomonga ham manfaatli bo'ladi inshaalloh. Bilinglar, ikki tomon masalasi yechim bo'lishi uchun hamma narsa pulga borib taqaladi. Shu sabab men yordam berish qaroriga keldim, xudo xolisa. Realni gap ochib shunaqa. Hammaga rahmat. Tushunganingiz uchun alohida rahmat.